Bu voqea parkdagi holatlardan olingan bo'lib, hammaga ham tegishli emas. Gap o'z egalarini topib oladi. Feroz Jurayev yangi taron. 14 fevral kuni men studiyada edim. Menga qo'ng'iroq keldi. Ko'tarsam u jiyanim, amakijon dedi u. Siz uyimizga keling, meni olib bu yerdan bayroqqa aylantiring. U yagona jiyanim, shirangina qizaloq. Har gal uni ko'rganimda sochchalari qo'ng'iroq. Xo'p biladim mittvoy, kelishdik aylanishga. Ishlarimni tashlab tez bordim uning yoniga. Mayli deb ketdik aylangani xiyobon. Yomg'ir yoqsa mabodo olib olgan soyabon. Yurib kirdik xiyobonga, kirib bo'lmas u yerga. Hamma yoqda sevishganlar ko'zis tushmas bosh joyga. Park boshida yozilgan bolajonlarning bog'i. Bolalardan asar yo'q bola bog'i qayog'i. Hamma joylar band qilingan bari soxta muhabbat. Hayollarida bir narsa shu ishrati faqat. Qiz yigitni aldaydi, yigit esa bu qizni. Odamlar ne desa desin qizig'i yo'q bu gapni. Ba'zilar sherigini ismini ham bilmaydi. Hayolida faqat ishrat yo'q. Loliga ham tayyor ish, folbiman deb aldaydi. Qancha ketib haydashsa ham o'rtalaridan qolmaydi. Agar unga ishonmasa qizni yo'lin to'sadi. Kecha boshqa qiz bilan deb yolg'onlar aytadi. Bolaga aytishar ular ey bacho sadaqa qil. Yo'qsa ortingda qolmaymiz shu gapni quloqqa il. Yigit qatib 500 so'm ravo ko'rmas loliga. Parkda 40dan ziyod loli pul yetmaydi ularga. Bersang bunga unsiz kelar orqasidan boshqasi. Bola ketdi chidolmadi tugab bitti toqati. Yana boshqa sevishganlar jufti bilan ovora. Har tomonda sevishganlar go'yo misli favora. Bir o'rtasini ushlab desez nega qo'yasan bu ish. Unashtirilganmiz o'ke sizga tushmasin tashvish. Unashtirilgan bo'lsang agar shu ishlaring yaxshimi. Oladigan shu qizingni kuz-kuz kelish kerakmi. Bu bahona aslida yaxshimas lekin ammo. Bu onani uyi emas mana katta muammo. Desam o'ke sizga nima problema kerakmi. O'ke nima eding yoki o'kelaga terakmi. Qo'lingdan kelganini qil bu yerda man profman. Sandan ko'ra qonunni man yaxshiroq bilaman. Shunda desam u menga zo'r ekansiz ko'p bildik. Qizga qarab oting nima karochisi yur ketdik. Unashtirilganmiz deydi ahvolin qarang bunga. Hatto ismini bilmaydi savolin qarang unga. Jiyanim bilan birga o'tirdik o'rindiqqa. Jiyanim uchaylik deb yetaklar arg'imchoqqa. Uchayapti arg'imchoqqa samimiy tabassumi. Tashqarida turibman quvonchin ko'rib uni. Mendan sali uzoqroqda boshqa yana bir juftlik. U yerga avj olmoqda maqtanish shu lofchilik. Bola aytar mashinam bor 2-3 do'konlar. 2 dacha 2 uy Samsung'siz millionlar. Telefonim Nokia menga shunisi ma'qul. Deydi borib bir tepsangiz yo'q cho'nchayda ming so'm pul. Qiz ham davom ettirdi man ham padar kemasman. Uchrashuvga har kimni o'zimga eb bilmasman. Meni otam balonchi taniysizmi adammi. Urugin ruxsat bermadilar haydashga prodomni. Borib unga aytolmadim padarka bo'lmasangar. Nomusing butun bo'lsa kelmasding parkka agar. Bir-birini sevishmaydi shunchaki qiziqishga. Bular balki telegram yo adnoda tanishga. U qiz bolaga aytdi rasmingizga o'xshamaysiz. Profilda rasmingizga kachokka o'xshagandiz. Bola aytdi bu hammasi Photoshopning qudrati. Yuzlardan ko'rinardi chiqqani biroz jahli. Bola ham qizga aytdi o'zingiz ham jazormasiz. Profilda rasmingizga farishtaga o'xshardiz. Profiliz qanaqa mittigina angelga. Photoshopdan kuchli ekan iPhone'daki retrikka. Bola aytdi qisqasi surbiyodan yoqmading. O'zingcha zvezda berib asablarimni buzding. Dedi qiz ham bo'sh kelmasdan turshi o'zingni olma. Lechkada xabar yozib uzr so'rab yalinma. Qiziq bular sevishganmi yo asli urushganmi. Eski muhabbat qanida hozir sevgi shundaymi. Jiyanimni olib tez yur bo'ldi ketdik uyga. Bo'ldi boshqa aylangani chiqmaymiz dedi park. Ehting do'shim hasil emas jiddiyroq ol gaplarim. Qanaqadir ertak emas real balcha so'zlarim. Qizlar imkon bermasa gap aytmaydi bolalar ham. Qizlar behurmat bo'lmaydi ko'zga olmaydilar nam.